Anomal آب و هوا شرایط تفایل قازاقستان دو مخوم هفته ترسالی یاب قویدگان. Anomal آب و هوا شرایط تفایل قازاقستان دا قطار خدودلر دا فافقلات وزید رژیم جاری یدلگان مخوم هفته ترسالی یاب قویدگان. O'zbekistonning Nur Sulton shahridagi Qozog'iston elchixonasi bergan ma'lumotlarga ko'ra 2020 yilning 27 yanvar kuni ichida 52 nafar yo'lovchi jumladan 42 nafar O'zbekiston fuqarosi bo'lgan avtobus Shimoliy Qozog'iston viloyati hududida qorda qolib ketgan va yo'l patrul xizmatlari xodimlari tomonidan evakuatsiya qilingan. 30 yanvar kuni avtobus marshruti bo'yicha harakatlanishi davom etdi. Elchixona xabar berishicha anomal ob-havo sharoiti tufayli Qozog'istonning qator hududlarida favqulodda vaziyat rejimi joriy etilgan, muhim avtotrassalar yopilgan. Shu munosabati bilan TIV konsullik huquq departamenti yana bir bor O'zbekiston fuqarolari e'tiborini avtobuslardan yoki avtomobil transportining boshqa turlaridan qish mavsumida Qozog'istonga kirish yoki uning hududidan o'tishda ehtimoliy harakatlarni hisobga olish va tegishli choralarni ko'rish zarurligini qaratdi, deydi xabarda. Sizlardan esa bitta like so'ragan holda ushbu likeni nima uchun so'rading desangiz, ko'plab insonlarning ko'rishi uchun, auditoriyamiz kengayishi, obuna bo'lishlari uchun, ushbu videorolikni sizga yoqqan yoqmaganligini bilish uchun like so'ramoqdamiz. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr omon bo'ling qadrli qadrdonim. O'zingizni ehtiyot